Salom chaqqonkalarim, bugun sizlar bilan polvonli o'g'limiz uchun viqorli va savlatli tort qilinish jarayonini ko'rsatib bermoqchiman. Bu klientlarim уже bir 8-mi, 9-chi tort zakaz qilishligisi. Mana shu yerda sizlar sevgan jarayon shipaq-shipuqlarim bilan mazza qilib shipillatib yaxshilab padmastika ganajimizni yaxshilab chiroyli qilib surib oldim va o'zim men dahoman deb turdim ki bo'ldi nasibachiga o'zingga ke hali ishlarimiz ko'p, keyin bemalol o'tirib kofe ichishga vaqtim bo'ladi dedim. O'qlovimni olib shu ish qilishga tushib ketdim. Keyin bo'lsa arxitektorligim esimga tushib qoldi. Kesishga tushib ketdim. Mana ko'rib turganingizdek konditer faqat konditer bo'lib emas, nechtadir kasblardan ham xabardor bo'lishi kerak bo'ladi. To'g'rimi, konditer do'konajonlar, agar meni videomni ko'rib turgan bo'lsanglar, mana shunaqa mehnatkash nechtadir kasbiga ega konditer do'konligi bu videoni yuborib qo'yinglar. Mana viqorli 2 etajli juda ham go'zal bo'lgan tortim o'z nihoyasiga yetyapti. Qizchalar, bu tortimiz egasi Pahlavondek o'g'limizni ismlarini nimaga kim o'qiy oldi? Videoda ko'rib o'qiy olgan bo'lsangiz kommentariy yozib keting. Mana shu dekorni qilishda qiynalmaysizlarmi? Qiynaladigan do'koningizga jo'natib qo'yinglar va menga obuna bo'linglar. Tortimizga baho beringlar.